Assalomu alaykum. Men psixolog Nilufar Yusupovaman. Avvalambor barchangizga xayrli kun, omadli kunlar va 2021-yil bizga hammamizga, butun dunyoga omadli kelishini yaratgan egamdan so'rab qolamiz. Va sizlardan uzr so'rayman. Ozroq shamollaganim tufayli ovozimda shunaqa dag'allik bor, ozroq yo'tal borligi hisobiga ham, lekin va'da qilganimizdek 2021-yilning fevral oyi uchun astrologiya xabarlarini mana bugun sizlarga tavsiya qilyapmiz. Xo'p, bu biza fikrimizni sizga o'tkazmoqchi emasmiz. Biza har oyni mana shu Fortuna psixologiya kanali ochilgandan beri o'zim har doim, har oyda o'zimni onlayn kursdagi o'quvchilarimizga berib borganmiz. Hech qachon bu gruppaga qo'ymaganman. Mana shu Fortuna psixologiya kanaliga qo'ymaganman. Qo'yishni istamaganman. To'g'risini aytsam, o'zimni o'quvchilarimga aytganman. Mana shu oyda shunaqa narsalarga e'tibor bering. Mana shu joylarda shunaqa. Nega? O'sha chunki buni o'qib, o'rganib, bu narsa hali bizga kiritib kelinmagan, bu yangilik. O'zi bu bilimni hamma ustozlar bilishadi. Hayronman, negadir buni televizorlarda yoki boshqa joylarda xabar qilishmaydi. Faqatgina burch yoki zodiaklar bo'yicha gapirishadi. Ko'pchilik bu narsaga yo'q, bo'lishi mumkin emas, bunga ishonish shart emas deb o'ylashadi. To'g'ri, lekin bundan butun dunyo bo'yicha yer shari bo'lsa 80% davlatlar foydalanadi. Osmondagi planetalarning suzishiga qarab, ular qancha quyosh tezligi, yorug'lik tezligi qancha balandda va bir-biridan uzoqda bo'lsa ham, o'sha planetaning o'zining yorug'lik kuchi yoki energiyasi yoki magnitniy polyasi yerga ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Oldingi allomalarni bilasizlar, bemalol tekshirib topinglar. Mana shu faktni bemalol qidiringlar. Chunki o'zimdan o'zim yolg'on gapirishni yoki har xil narsalarni aytmayman. Ba'zi birlar voy bu bo'lmagan narsa, bunga ishonmang, bunaqa qilib o'tiring, bunga ishonmang desa ham, bemalol tasavvur qiling, siz bitta darsga kirdingiz, matematikadan yoki kimyodan qanaqadir darsga kirdingiz. Biza prosta o'sha darslikda shunaqa mavzular bor ekan deb tasavvur qiling. Xohlang ishoning, xohlang ishonmang, xohlang izlaning. Chunki ong o'zingizniki, hayot o'zingizniki. Buni mana bu so'zlarimni o'quvchilarim juda ham yaxshi tushunishadi. Planetalar nima, qaysi biri nimaga javob beradi? Nima uchun 2020-yil koronavirus bo'ldi? Nima uchun insonlarda qo'rquvlar ko'p bo'ldi? Nega ko'pchilikda hayot bilan vidolashuvi tezlashdi kutilmaganda? Qancha yaxshi insonlarni yo'qotdik? Qancha mashhur insonlarni yo'qotdik? Yoki nega qaysidir inson qandaydir holatga tushib qoldi? Bular hammasini men yaratgan egamni Allohning qudrati bilan hammasiga aytganmiz. Chunki biz astrologiyada planetalar qaysi payt, qanaqa payt suzsa, yerda xuddi shu voqealikka sabab bo'lishini asrlardan oldin 15-asrdan beri yozib kelishgan. Bunga negadir O'rta Osiyo xalqi qiziqmagan. Endi bu nima desam ekan, juda ham ko'p narsalar bo'limini, men to'g'ri uzr so'rayman, rus tili qo'shib gapiraman. Rus tilida zo'r super gapira olmasam ham, asosiysi men tushuntira olsam bo'ldi. Faqatgina kitobiy tilda chiroyli qilib tushuntirsam-u, siz kitobiy har xil so'zlarni, turkiy, forsiy so'zlarni eshitasiz-u, lekin gapimni ma'nosiga bormasangiz, unda nima qizig'i bor? Mani murozam, mana shu gaplarimni, ma'ruzamni nima qizig'i bor? Ya'ni bu nima demoqchiman? Bugungi mavzuyimiz bo'ldi. Men tushuntirdim qisqasi. Endi mavzuga qaytamiz. Fevral oyida nimalarga e'tibor qilish kerak? Mana buni men yana aytaman, rus tilini qo'shib gapirsam ham asosiysi siz buni tushunib olsangiz bo'ldi. Albatta uzr so'rayman shamollaganim uchun. 2020-yil 21-yanvardan era Vadali boshlandi. Era Vadali 120 yil davom etadi. Epoxa bo'ri 2012-yildan boshlandi. Buni faqat o'quvchilarimiz tushunadi. Boshqa hozir eshitayotganlar, meni darsligimni ko'rmaganlar, yaqinlashmaganlar menga bu gapimni tushunmasligi mumkin. Mayli, qisqasi nima bo'ladi? Fevral oyida bu astrologlarning xabari. Men o'zimni ichimdan to'qib gapirmayapman. Buni bemalol qidiravering. Bu ya'ni mana fevral oyida yanvarning oxirida 30-yanvardan boshlab
Saturn, Yupiter va Quyosh planetasi hamda uning qarshisida Venera planetasi tog' echkisi va qovg'a burjiga yaqin yulduzlar atrofida aylanadi. Bu nimaga sabab bo'ladi? Bizaga 1-fevraldan 30-yanvardan 1-fevralga o'tar kechasi mana shu fevral oyining davomiyligida Merkuriy retrogradniy Merkuriy sayyorasi davomiyligi bo'ladi. Bu nimaga javob beradi deyishingiz mumkin. Retrogradniy Merkuriy sayyorasi degani, masalan, siz tasavvur qiling, dumaloq stadionda aylanmoqsiz, treneringiz soatiga qarayapti. Siz aylanmoqsiz, yuguryapsiz, aylanmoqsiz, yuguryapsiz. O'ylashingiz mumkin. Merkuriy retrogradniy Merkuriy sayyorasi yanami o'zi 2020-yilni mana bu turli holatlari, karantinlari yoki har xil tushunib bo'lmas qonunlari hayron qolarli edi. Endi men ishimni boshlayman desam, nega yana Merkuriy planetasi retrogradniy yana kamiga deyishingiz mumkin. Yo'q, bunga xavotirlanmang. Bu sizga pauza degani, bu sizga yordam beradi. Puxta reja qilasiz bu yog'iga. Judayam ajoyib fevral oyi oldingi 2020-yilning oylariga nisbatan juda ham yoqimliroq, juda ham foydaliroq, juda ham bilimga chanqoqli oy bo'ladi. Oldingi qo'rquvlaringiz fevral oyining o'rtalarida chekinadi. Kasalliklar ham chekinadi. Juda ham katta o'zgarishlar bo'ladi. Rus tilida obnovleniya boshlanadi. Masalan, telefoningiz qotib qolsa yoki qanaqadir kompyuteringizga viruslar yoki bo'lmalar tushsa, siz obnovleniya qilasiz, to'g'rimi? Obnovleniya boshlandi, yaxshilar. Har bir inson o'zini hayotida obnovleniya boshlandi. Mana 1-fevraldan Xudo xolasa 1-fevraldan o'zgarishlar Merkuriy retrogradniy Merkuriy planetasi va yonida Venera ham bor. Albatta ular bir-biridan ancha uzoqlikda aylanmoqda, lekin ularning magnitniy poliyasi yoki ularning o'zini aylanish sistemasini o'zaro yerga baribir ta'siri bor. Bemalol ishonmasanglar, kitoblarni ochinglar, titkilanglar, qidirib topinglar. Nima bo'ladi? 1-fevraldan biz nimalarni tavsiya qilamiz? 1-fevraldan barchangizga pauza qilib planlarni qiling. 5-fevraldan o'qishlarga e'tiborli bo'ling. O'qish, ekzamen, imtihonlar juda ham a'lo darajada bo'ladi. Masalan, oldinlari siz ingliz tilini yoki rus tilini o'rganishga qiynalgan bo'lsangiz yoki turli tillarni o'rganishga qiynalgan bo'lsangiz, mana sizga fevral oyi juda ham omadli bo'ladi. Siz bemalol bu oylardan zo'r bilimlarga zo'r tayyor bo'la olasiz. Bemalol 5-fevraldan oyning oxirigacha bemalol o'zingizni bilimlarga bag'ishlayvering. Sizga bu juda ham omadli keladi. Hech narsadan qo'rqmang. Muzokaralar va uchrashuvlar qaysi kunlar yaxshi fevral oyida? 21-fevraldan 28-fevralgacha muzokaralar, uchrashuvlar, sevgi bo'yicha ham, do'stlik bo'yicha ham, mehmonga borish yoki mehmon kutish yoki nimanidir tashkillashtirish bu 21-fevraldan tavsiya qilgan bo'lar edik. Bemalol ishingizni qilavering, bemalol xohlagan ishingiz, biznesingiz bo'lsa davom ettiravering. Hech narsadan cho'chimang. Fevral oyi shunaqa zo'r oyki, qo'rquvlar orqaga chekinadi. Oldinlari odamlar ko'proq qo'rqoq, kasallikka tez chalinuvchan bo'lsa, bu yaratgan egamning qudrati bilan endi qo'rquvlar orqaga chekinadi. Bu albatta juda ham quvonarli holat. Albatta bu narsa o'zimga ham yoqib ketyapti juda ham. Hamda yana nimani ogohlantiruvimiz 4-fevraldan 10-fevralgacha yangi tanishuvlar, yangi do'stlar, mabodo to'yda yoki boshqa joyda, ko'chada yangi tanishuvlarga shoshilmaganingiz ma'qul. Yaxshi tanishuv bo'lmaydi. Hamda janjal va yoqimsiz suhbatlardan uzoqroqda bo'ling. Juda ham ko'chada juda ham daydib yurmang. 4-fevraldan 10-fevralgacha. Hamda ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak, bozor xarid qilish, hamma mana charchagan, karantin bo'ldi, qo'rquvlar bo'ldi, ko'pchilik imijini almashtirmoqchi, obrazini. Endi biz tavsiya qilgan bo'lar edik, albatta buni o'zimga o'zim ham tavsiya qilaman. Siz albatta bozordagi xaridlaringizni, bozorda imijingizni almashtirmoqchi bo'lsangiz, mabodo
20 fevralgacha almashtirmaganingiz ma'qulroq. Nega? Sababi retrogradniy Merkuriy planetasi borligi hisobiga bozordan olgan narsangiz sizga yoqmay qolishi mumkin. Siz olasiz, keyin afsuslanasiz, voy nimaga oldim shuni, menga yarashmas ekan, yoki shu mebelni nimaga men shoshilib oldim, shu kerak emas ekan, men ozroq sabr qilishim kerak edi degan g'oya bo'lmasligi uchun, xaridlar uchun, narsalar, imij almashtirishlar uchun, uyga yangi mebellar yoki yangi rejalarni o'sha pulga bemalol pul xaridlari uchun asosan yoki muzokaralarda zo'r shartnomalarga qo'l qo'yish uchun eng yaxshi kunlar 21 fevraldan oyning oxirigacha davom etadi. Полный period zo'r kunlar, ajoyib kunlar, xudo xolasa. Va yana bu kunlarda oyning oxirida e'tiborli bo'linglar. Oyoq og'rig'i, umurtqa og'rig'i hamda buyrak shamollashlariga e'tiborli bo'linglar. Yana bir ogohlantiruv, fevral oyining 1-fevraldan 9-fevralgacha va 18 va 26-27-fevral kunlari ushbu kunlarda siz mabodo yo'lda bo'lsangiz, piyodalar uchun yo'lakchasidan qoidalarga qarab amal qilsangiz o'zingizga foyda. Chunki o'sha payt aynan bu oyning boshi va oyning oxirgi 3 kunida bo'lyapti. Bu nimaga? O'sha magnitiy polya, planetalarning o'zini mana shunaqa aylanishi, ob-havo, har xil holatlar mana shunaqa ta'sir qilishi mumkin. Bunaqa kunlarda siz avtoulov haydovchilari tezlikka berilmang. Iltimos, agar umringiz o'zingizga juda ham arzirli kerakli bo'lsa, albatta buni har kuni qilish kerak. Lekin mana shu kunlarda yana ham sekin 50-60 ja uzog'i 65-68 qilib hayday qoling, qo'lingizdan kelsa. 1-fevraldan 9-fevralgacha hamda 18-fevral kuni va oyning oxiridan bir kun 26-27 tezlikka berilmanglar agar safarga chiquvchilar. Hamda uyingizda tok tutashuvi, suv oqib ketishiga ham bularni oldini olish uchun e'tiborli bo'linglar. Aslo janjalga aralashmang, o'zingizga zarar bo'ladi. Hayotingizdagi eng yaxshi quvonchli o'zgarishlar, foyda kelishini hidini seza boshlaysiz. 21-fevraldan oyning oxirigacha davom etadi va bunga siz tayyorsiz. Hamda eng asosiy yoqimli kunlar sevgiga, mehribonlikka, sovg'alar olishga, xushxabarlarga, sayohatlar va barchasiga siz ochiq bo'lasiz, zo'r bo'ladi. Lekin iltimos qilgan bo'lardik, insonlarni hurmat qiling, dilini og'ritmang. Kattani ham, kichikni ham. Kichiklarga maslahatimiz, kattalarni hurmat qiling, ular bilan tortishib o'tirmang. Sizniki ma'qul deb yo'lingizda davom eting. Kattalarga kelsa, kichiklarni ham hurmat qiling. Kichiklarda ham juda ham ong darajasi hozirgi oldingiga nisbatan keng rivojlanganligi hisobiga kichiklarda ham oldindan sezish qobiliyati bor. Buni albatta keyingi dasturlarimizda tushuntirib beramiz. 2000-yildan keyin tug'ilgan farzandlarda qanday qobiliyatlar borligi haqida. Albatta uni ham bizani kuzatishda davom etavering. Va yana nimani qo'shimcha qilmoqchi edik? Fevral oyida har xil turli xil qonunlar chiqadi, har xil ob-havoning kuchli o'zgarishi. Hech narsaga qo'rqmang. Albatta klimat o'zgaradi. Xohlaymizmi yo'qmi, bu era vadali, ya'ni bu yangi era boshlandi. Biza mana shu yangi erada juda ham yangidan yangiliklar ko'ramiz. Va gapimizni men qisqa qilib tushuntirdim. Planetalar haqida YouTube'dagi o'sha audioni eshiting. Men darsim bo'lganida edi bu mana shu gapirgan mana shu audioli ovozim men dars bo'lganida edi, tushuntirib berardim. Saturn nima, Merkuriy nima, u kerak emas hozir. Menga hozir mana shu fevral oyida nimalarga e'tibor qilishini aniq va faktlari bilan o'sha astrologlarning bilimlarini berdim. Buni o'zim ichimdan to'qiganim yo'q. Prosta faqat oddiy e'tiborli bo'lsangiz bo'ldi. Hamda nimaga e'tibor qilasiz? Buni o'zimizni oila a'zolarimizga ham va barcha o'zimni menga qadrdon sodiq o'quvchilarimga ham tavsiya qilaman. Siz sekin boshlayvering. Uyingizni o'zgartiring. Uyingizdagi mebellarning joyini o'zgartiring. Agar siz yaxshi daromadli, yaxshi kunlarni, xushxabarlarni xohlasangiz.
sizga oy oxiri mana yanvar oxiri retrogradniy Merkuriy yaqinlashgani munosabati bilan siz agar uyingizdagi, ishxonangizdagi, ofisingizda hatto siz bir oy oldin ochgan bo'lsangiz ham joylashuvini o'zgartirasiz, sizda yaxshi kunlar, yaxshi energiya kira boshlaydi. Hatto o'zingiz buni sezasiz. Agar biron bir yaxshi o'zingizda izohlar bo'lsa, bemalol bizani adminga ulaning, Fortuna 2021 ga yozib yuboring fikrlaringizni. Men mana shunaqa o'zgartirdim, menga yoki biron nima bo'ldi, o'zgarishlar bo'lsa, yozib yuboring. Albatta vaqtimiz bo'lganda o'qiymiz. Biza to'g'ridan to'g'ri bog'lana olmaymiz, chunki bizaga kimdir zerikkanidan ham yozishi mumkin, yoki qo'liga telefon tushib qolib zeriksa ham to'g'ridan to'g'ri yozishi mumkin. Biza bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lanmaydi. Hamda unutmanglar, bizaga telefonda biza bilan bog'lanish, shaxsan o'zim bilan bog'lanish, Nilufar, psixolog Nilufar Yusupova bilan bog'lanish 69 ming so'm klik orqali o'tkazasiz. O'zingiz haqida savol javob berasiz. Ba'zi birlar ikkita savolga 20 ming so'm beraymi deb so'radi. Boshida biza oldinda aytgan edik. Siz ikkita savol berasiz, men javob beraman, sizda baribir yana savol tug'iladi. Yaxshi inson. Yaxshi, siz 1 soatga 69 ming so'm to'lab telefon orqali biz bilan bog'laning. Undan keyin mabodo yuzma-yuz uchrashib, gaplashib, hayotingiz haqida yoki biron bir muammoingiz, problemani yoki biron nimani maslahat qilmoqchi bo'lsangiz, bizni ham fikrimizni olmoqchi bo'lsangiz, siz 2 soatga 319 ming so'm to'laysiz klik orqali administratorga. Ana keyin biz bilan bizning ofisimizda uchrashuv bo'ladi. Biza o'shatda sizni 45 minut, 50 minut eshitamiz. Qolganiga vaqtimiz qolsa, siz bizani eshitasiz. Keyin ikkalamiz gaplashib, sizga yo'nalishlar yoki har xil yangiliklarni hayotingizga birgalikda ikkalamiz kirita olamiz. Faqatgina 319 ming to'laysiz 2 soatga. Mana shu narsaga e'tibor qilinglar. Uzr so'rayman, yana shamollaganim uchun zo'rg'a gapiryapman. Ovozimda dag'allik bor, lekin men sizlarni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana g'oyibona ko'rishguncha. Rahmat. Barchangizga fevral oyi barchamizga omadli keladi. Sog' bo'linglar.